Avval xabar qilinganidek, qonuniylikni ta'minlash va temir intizom oyligi doirasi Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov hamda Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasining Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi rahbariyati tomonidan joylarda xizmat intizomini mustahkamlashga qaratilgan muhokama yig'ilishlari o'tkazilmoqda. Joriy yilning 25-iyun kuni Xo'jaobod tumani va Xonobod shahrida bo'lib o'tgan tadbirlarda Ichki ishlar bo'limlarining xodimlari, ularning ota-onalari hamda faxriy xodimlar ishtirok etdi. O'tkazilgan tadbirlar avvalida o'z mansab vakolatini suiiste'mol qilgan holda fuqarolardan pora olib, ota-onasi va yaqinlarini mahalla ko'y oldida uyatga qo'ygan, ayrim tizimga adashib kirib qolgan xodimlarning achchiq qismatlari aks etgan ta'sirchan video roliklar namoyish etildi. Ushbu holatlar barchaga dars bo'lishi hamda shunga o'xshash nojo'ya xatti-harakatlarni sodir etilishining oldini olish bo'yicha ham fikr-mulohazalar bildirib o'tildi. Muhokama davomida ichki ishlar bo'limlarining shaxsiy tarkibi o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikni ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar holati tanqidiy tahlil qilinib, kelgusida bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi. Tadbir so'ngida o'zining namunali intizomi hamda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishda boshqa hamkasblariga alohida o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh xodimlarning ota-onalariga boshqarma boshlig'ining tashakkurnomalari tantanali ravishda topshirildi. Hozirda bu kabi xizmat intizomini mustahkamlashga qaratilgan tadbirlar joylarda davom ettirilmoqda.